Davlat xavfsizlik xizmatining Toshkent shahri bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan ichki ishlar organlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda Toshkent shahrida faoliyat yurituvchi turistik firmalardan birining 4 nafar xodimi 3 nafar fuqaroni ishchi vizasi orqali haj ziyoratiga yuborish evaziga 7000 AQSh dollaridan hamda 1 nafar fuqaroni sayyohlik vizasi orqali yuborish evaziga 5000 AQSh dollari jami 26000 AQSh dollari talab qilishib, oldindan 20000 AQSh dollari olgan vaqtlarida ushlandi. Xizmatning Farg'ona viloyati bo'yicha boshqarmasi hamda ichki ishlar organlari xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda esa Marg'ilon shahrida faoliyat yurituvchi turistik firmaning ish yurituvchisi 2 nafar fuqaroni umra safariga yuborish evaziga 2400 AQSh dollari, shuningdek 3 nafar fuqaroni haj ziyoratiga yuborish evaziga 15000 AQSh dollari olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Saudiyaga sayohat qilish uchun necha pul oldingiz? 15 ming. Davlat xavfsizlik xizmatining Namangan viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan ichki ishlar organlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda Namangan shahrida yashovchi 1999-yilda tug'ilgan shaxs joriy yilda haj safariga yuborish bo'yicha ijtimoiy tarmoqlarda soxta e'lonlar joylab 3 nafar fuqaroning ishonchiga kiradi. Ularning har biridan 4900 AQSh dollari jami 14700 AQSh dollari olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Nima maqsadda uchrashdingiz? Qancha pul oldingiz? 14 ming. Xizmatning Namangan viloyati bo'yicha boshqarmasi va ichki ishlar organlari xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda Chust tumanida faoliyat yurituvchi turistik firma rahbari umra ziyoratini tashkil etish uchun tegishli litsenziyaga ega bo'lmay turib 3 nafar fuqaroni 1350 AQSh dollaridan jami 4050 AQSh dollariga umra ziyoratiga yuborishini aytib, shundan 4000 AQSh dollarini olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda esa Toshkent shahrida yashovchi 1998-yilda tug'ilgan shaxs poytaxtda faoliyat yurituvchi mas'uliyati cheklangan jamiyat orqali 5 nafar fuqaroni jami 27000 AQSh dollari evaziga haj vizasi asosida diniy amallarni bajarish uchun Saudiya Arabistoniga yuborishni va'da qilib, oldindan 13500 AQSh dollari olgan vaqtida ushlandi. Men bilan nima maqsadda hozir ko'rishdik maqsadda? Necha pul oldingiz? 85. Necha kishi uchun? Hozirda mazkur holatlar yuzasidan barcha qonunbuzarlarga nisbatan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Hurmatli fuqarolar, umra safariga borishdan oldin har qanday turistik firmaning din ishlari bo'yicha qo'mita tomonidan taqdim etilgan umra litsenziyasi borligini tekshirish tavsiya etiladi.